Joriy yilning 28-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida hududlarda huquqbuzarliklarni oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish holati hamda bu boradagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etishda xodimlarning bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya va Adliya vazirligi tomonidan joriy yilning 7-sentyabr kuni qo'shma qaror imzolandi. Ushbu qo'shma qaror ijrosi yuzasidan shu yilning 30-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universitetining professor o'qituvchilari tomonidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimidagi xodimlar ishtirokida 7-ta mavzuda o'quv seminar trening mashg'ulotlari o'tkazildi. Ushbu o'tkazilgan o'quv seminar trening mashg'ulotlari xodimlarning jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etish borasidagi bilim va ko'nikmalarni yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Shuningdek, Jamoat xavfsizligi universiteti professor o'qituvchilari Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyiga tashrif buyurishib, litseyda tahsil olayotgan o'quvchilar bilan uchrashuv o'tkazdilar. Tadbir davomida o'quvchilarga Jamoat xavfsizligi universiteti o'quv jarayonlari va tartibi to'g'risida atroflicha ma'lumotlar berilib, kelgusi litsey bitiruvchilarini universitetda ta'limning keyingi bosqichida tahsil olib, o'z bilim va ko'nikmalarini mustahkamlashlari yuzasidan targ'ibot ishlari olib borildi. O'z o'rnida o'quvchilar ham o'zlarini qiziqtirgan savollarga batafsil javob oldilar. Bundan tashqari universitet jamoasi Andijon shahridagi Islomobod mahalla fuqarolari yig'iniga ham tashrif buyurishib, u yerda xizmat qilayotgan mahalla beshligi jamoasi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Tashrif davomida mahalla fuqarolar yig'inida faoliyat ko'rsatayotgan xodimlarga tegishli takliflar bildirilib, mahalla aholisi bilan yaqindan suhbatlar o'tkazildi. Tashkil etilayotgan bu kabi o'quv seminar trening mashg'ulotlari xodimlarning bilim va ko'nikmalarini oshirish bilan bir qatorda hududlarda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashda o'zining ijobiy samarasini ko'rsatadi.